Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bugungi navbatdagi videomiz o'sha kommentariyada, ya'ni bizga kelib tushgan bir nechta savollarga oid mavzularda javob berishga, o'sha savollarga harakat qilib ko'ruvchi video bo'ladi. Demak, men savollarga javob berishni boshlayman. Birinchi bo'lib bizga kommentariyada kelib tushgan savol: og'ir yuk ko'targanimdagina belimda og'riq mavjud bo'ladi. Demak, sizning belingizdagi paylar juda ham nozik. Shuning uchun disk churramiz o'sha og'ir yukni ko'tarib yuklama tushgan, belimizga yuklama tushgan paytda belimiz biroz miqdorda og'rib, o'sha diskimiz siqqan joyi, grijamiz, nervni siqqan joyi biroz qo'zg'ab qoladi. Shuning uchun bel paylarimizni baquvvat qiluvchi siz uchun faqatgina mashq juda yaxshi foyda beradi. Siz gimnastikalarni yaxshilab bajarishingiz mumkin, kerak bo'ladi. Shuning uchun siz ana shu gimnastikalarimizni ko'proq bajaring va belingizga yuklama tushguncha, ertasi kuni belingiz paylari og'riguncha bajarishingiz mumkin bo'ladi. Beldagi ingichka paylar uziladi. Siz ko'p mashq bajarishingiz natijasida 1 soat, 1.5 soat bel mashqlari bilan shug'ullaning. Kunda har kuni yoki 2 kunda bir bel mashqlari bilan shug'ullanganingizdan so'ng belingiz paylari og'riydi. Bu og'riqlar qo'rqinchli og'riq emas, ular tiklanayotganini bildiradi va sizning bellaringiz keyinchalik og'riq ko'targaningizda ham og'rimaydi va juda ham yaxshi holatda bo'ladi. Keyingi maslahat: og'ir yuk ko'tarayotganda disk churrasi bor insonlarning barchasiga tegishli bo'lgan maslahat. O'tirib biron yukni yerdan uzing. Qanday yuk bo'lishidan qat'iy nazar, o'tirib belingizni tik tutgan holatda ko'taring. Ana shunda belingizda nagruzka bo'lib, og'riq bo'lmaydi, belingizga nagruzka tushmaydi. Shuning natijasida juda ham yaxshi holatda bo'ladi. Belingiz tik turgan holatda o'tirib biror narsani yerdan uzishingiz kerak. Belingizni egib yerdan uzish bu to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun belingiz tik turgan holatda umurtqa pog'onamiz to'g'ri, o'sha o'zini ovalsimon shaklida turgan holatda biror narsani ko'kragimizdan oldinga chiqarib ko'tarish maqsadiga muvofiq hisoblanadi. Demak, siz bizga savol bergan inson hamda boshqa yuk ko'targanda bel og'riuvchi insonlar barchangiz mashqlarni yaxshilab bajarishingiz kerak bo'ladi. Keyingi videolarimizda yana boshqa kommentariylarga javob qaytarishga harakat qilaman. Demak, kanalimizga obuna bo'lishni, subscribe, podpiska tugmasini bosishni esingizdan chiqarmang. Ikkinchi kommentariy kelib tushganimizga, bu kommentariyda mening oyog'imda varikozlarim bor, ya'ni tomir chiqishi. Ana shu varikozlarim bo'lsa ham siz aytayotgan vannalarni qilishim mumkin bo'ladimi? Siz birinchi o'rinda qizdiruvchi mazlardan, gellardan foydalanishingiz maqsadga muvofiq va o'sha siz vanna qilgan paytingizda qon aylanishi yaxshilanib, ana shu varikoz tomirlari kengayishi mumkin va u yana ko'proq bo'rtib chiqishi mumkin. Shuning uchun siz juda ham issiq suvga emas, iliq suvga oyog'ingizni solib o'tirib, suvdan olganingizdan so'ng, normal iliqlikdagi suvdan olganingizdan so'ng oyog'ingizni yaxshilab artib, qalin kiyinishingizga to'g'ri keladi va oyog'ingizni o'rab yotishingizni o'zi kifoya bo'ladi. Juda ham issiq suvga tomirlarimizda qon aylanishi juda ham qattiq tezlashib ketishiga yo'l qo'ymasligingiz kerak bo'ladi. Demak, bugungi savollarimizga javoblar mana shundan iborat. Keyingi videolarda siz bilan ko'rishguncha deb qolaman. Sizlar bilan Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Qanday savol, takliflaringiz, murojaatlaringiz bo'lsa, bizni klinikamizni so'ragan insonlar ham juda ham ko'plab mavjud. Klinikamiz Toshkent viloyati Parkent tumanida joylashgan. Iloji bo'lsa, Parkent tuman tibbiyot birlashmasida joylashgan. Ana shu tibbiyot birlashmasiga tashrif buyuring. Bizda yotoqxonalar mavjud. Yotib bemalol o'z dardingizga shifo topishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, Telegram manzilimiz, YouTube kanalimizga kommentariya yozishingiz mumkin. Instagram manzillarimizga Zuhriddin Salohiddinov deb poisk bersangiz, barcha joyda kanallarimiz, manzillarimiz mavjud. Bemalol qanday savollar bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Kommentariyangizga yozma javob kelmasa, demak, bizni videolarimizni kuting va keyingi videoni ko'rishingiz orqali kommentariyangizga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videolarda didor ko'rishguncha deb qolaman, do'stlar.